Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Gormon dorilarining salbiy oqibatlari bisyor. Gormonal preparatlar ayollardagi turli xil kasalliklarni davolashda keng qo'llaniladi. Ammo har qanday dorining nojo'ya ta'siri bo'lgani kabi, ularning ham salbiy oqibatlari talaygina. Xususan, tarkibida gormon bo'lgan dorilar qonni quyuqlashtirish xususiyatiga ega. Qon quyuqlashganda esa qon tomirlarida tromblar paydo bo'lish ehtimoli oshadi. Bundan tashqari, olimlarning aniqlashicha, gormonal preparatlar ko'rish qobiliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatib, ko'z ichi qon bosimini oshirishi mumkin. Bu esa o'z-o'zidan glaukoma rivojlanishiga olib kelishi hech gap emas. Salomat bo'ling.